Bo'ldi jonimga tegding, yo'qol. Dadasi, yana qaydayapsiz? Bir haftadan keyin baribir qaytarib olib kelasiz-ku. Endi qalo kelding. O'zingiz yiqilib, tishingizni qashqa qilib olganingiz alamni mendan olyapsiz. Yuzib ketsam-a? Shu chiroq ulgurni vaqtida almashtirganingizda shuncha janjal bo'lmasdi. Elektrik emas balu. O'zi har safar arzimagan narsa deb qurish chiqarasiz, Bahrom aka. Ya bo'ldi. Darvozg'orga qaraysiz. Na ishingizni bir tayini bor. Harakat qilyapman-u. O'xshamasa nima qiling? Ketsam ketaveraman. Yo'qol. Doktor, to'xta. Qo'shinan oldi sharmanda qilasan? Ko'p ko'tta ayolsan. Chaqla. Men qara, qayerga borasan? Oyiniki borasan? Singlimnikiga ketaman. Singlinikiga? Abar qaytib kelasan, har galgidek. 58-chi marta borishi. Bu safar butunlay ketaman. Abba, chaqla men qara. Onasi, men qara. Bollarni haq hurmat. Bo'ldi. Igin, bosh qurishmaymiz, bo'ldi. Qara, bollarimni ko'ziga qaragin. Bo'ldi. Oxirgi marta. Uyga kir, jonim. Shunda shimimni dazmollab keyin ketib yubor. Qachon odam bo'lasiz? Voy menga qara shaxlo, bollarni tashab ket. Voy qop-qopda xotinni qilayotgan ishini. Ish yo'q ekan deb o'tiraverasizmi? Ingliz tilini sizga o'xshab bilganimda allaqachon ish topib olgan bo'lardim. Men haqimda-ku umuman o'ylamaysiz. Men-ku mayli, oylab uyda o'tiraveraman. Hech bo'lmasa o'g'lingizni o'ylasangiz bo'lardi. Kim o'ylaydi buni? Qo'shnimiz Bekzod ekanmi? Nega unaqa deysiz, Layloxon? Mahalla raisimiz Sobit aka, men borlar. Boring. To'xtang, qayerga ketyapsiz? Kechagi qilgan ishingizni qarang. Bolaga xo'roz qand top kelinsam, xo'roz bilan 1 kilo qand top kelibsiz. Bola xo'rozni boshiga uradimi? Sal xayoli joyiga qo'yish kerak. Bu ham mayli. Shuncha yil yashab, menga bir marta ham gulob bermadingiz? Nega unaqa deysiz? Zaksimizni berganman-u? Qo'ying. To'xtang. Haligi birinchi uchrashuvimizda ham berganman. Bizni yo'qligimizda xulosani chiqarib oling. To'xtang, Laylaxon. Xudo xolasa ishga joylash bo'lsa hammasi yaxshi bo'ladi. Ketmang. Laylaxon. Shokiriga bir daqiqaga. Gülüş etmeyin dost. Kotunum gelip kalı yaptı. Kibiri ben hazır. Laylaxon Dohti. Laylaxon Dohti. Mene sizge gül. Gülizem o sizge okşakken boş. Meşek lopamı giyik ettim. Laylaxon Dohti. Dohti Laylaxon. Vay. Şakara gözür. Akacan özür. Mana guliz. Özür. Voy. Sen qirt palakat bolay ekansan-u? Ha? Oyim qabul qilamikanlar buni? Bilmadim. Lekin men xotinimga berdim, xotinim ham qabul qilmadi, ketib qoldi. Shunda bersiz, qabul qilsa kerak, faqat chop turish kerak. O'zi 1 million qarzing bor, qachon berasan? Og'alimga o'zi 2 kun bo'ldi, beraman 10 kunlarda. Qanaqa 10 kun? Ertaga qilib bergin, tushundingmi? Qayerdan olaman? Mana gullayap pulini qilib bergin 35 ming so'm. Agar qilib bermasang qaynotangga aytaman. Tushundingmi? Qaynotamga? He. Qaynotamga aytsiz, menga 100 ming qo'shib oling. 100 ming? Ha. 300 ming qo'shib ola qoling. 150 ming, 150 ming bo'lishib olamiz. Bo'ladi? Bo'ladimi? Ha. Choyga chiqarsiz? Qaynotam bermasa o'zing berasan. Xo'p. Voy, turmayapti-ku. Voy, Laylo. Shaxlopi, tinchlikmi? Seniki ketayotgandim. Shu mahaldaya? Yana qayda bordilam? Hech tinch yurmas ekansiz-da. O'zingiz ham to'yga ketayotgandek emassiz? O'zlarida ham shu ahvolmi? Gapirmang. Yana o'sha eski gap. Nima qilamiz endi? Yana uyiga boramizmi? Yuring. Bo'pti, yur. Okay. Now? Huh? No. Xo'jayin. Xo'jay mani strilyanto. İşte omta jento. Unaqa-unaqamaz. İltimos endi. Bir haftada komxay. Komxay, homi? Oy. No. No. Hey. Hey. Padaringa minglanat senlar. Dadajon.
İngiliz tilida no, yes, okeydan boshqasini bilmasdan hamkorlaringiz bilan qanaqa qilib gaplashasiz? Jaya tushiraman, ingliz tilini gapira olmayman, tushunmasam gapira olmayman. Dadasi, tinchlikmi o'zi? Anu Gollandiyaliklar kelish kerak edi, qoravoylar tushundingmi? Hamkorlik qilamiz deyishganida xo'jayin qachon kelishadi, qachon kelishadi deb so'rayapti. Bugun mana oldiga kirib aytdim. Hoy, iltimos, kelishadi, kelishadi dedim. Hozir mana 3-chi marta telefon qilib 15 kunga cho'zishyapti. Men xo'jayin oldida yolg'onchi bo'lib qoldim. Agar bir hafta ichida kelmasa xo'jayin meni bir joyimga bir tepib qaydavoradi ichdan. Bildingmi? Ey, nima ekan deb mana shunga shuncha vahima qilasizmi? Ularni hali bu yoqqa kelishini o'zdaqmasa. Ularni mehmonxonaga borib pulini to'la, ovqatlantir, Samarqandga borib olib kel. Voy, ketdi. Dadasi. O'sha pulni menga berib qo'ya qoling. Uyga olib keling. Ha? O'zimiz qaraymiz, ha? Qaraymiz. Xonamiz ko'p. Voy, ana Shahloni xonasi bor, Layloni xonasi bor, bo'sh uy ko'p. Olib kelavering pulni begona qilmasdan. Jinni bilmasam o'zi, seni qudalaringmidi u qoldisa qovuradi yana evli. Ular mehmonxonada yashaydi. Sen ham qizorsan. Pul bersa ham meni uyingga olib kirasan indamasdan. Ey, o'rgildim men seni. Shahloyini yani yapishiti o'chin aytganday. Shahloyini bolasi tuz ekanmi? Ha, ha, yaxshi bo'lib qopti dadajon. Tuz ekan, ancha yaxshi bo'lib qopti. Dadasi shu Shahlonikiga borib kelsaymikin deyotgandim. Kuni kecha borib keldingku, nima qilasan zavodda, nima qilasan? Nima qilibdi kecha borgan bo'lsam, axir qizimiz-ku. Qizimda borurarkan endi. Qudalar nima deydi? Hadi borib kelaversang oldiga. Ey, mashina qilib taltaytirib yubording ularni. O'zingga o'xshab erkalatib. Taltaytirib? Nima qildimcha? Nimaga o'zingga o'xshab deysiz? Men biror marta taltayib uyimga arazlab bordimmi? Bir marta ham borganim yo'q. Ham bora olmasding-da, bora olmasding. O'zi hali ona ikki xonali kvartirada yashardi, 18 kishi. Zavodga sig'masingiz ham haydavorardi qo'ysiz-chi. Dada, bo'ldi qilinglar. Zaharlashma, sen hem başınca düşer diye kılıyor şuna. Vay tabi. Başka ona görüşürken bozsa, sen hem hayatın şuna kılıyor. Eğer şun deyip olsa, o şey köyüleriz, oziz topken köyüleriz bilen oziz gepleşip koyayım. Bekarçılar bilen. Ne uyum dedi, ne cayım dedi, ne işleydi. Yakşı mı, yaman mı, işli mi, işsiz mi köyü bu? Mı, bildiğin mi? Hapa kılsan köyünü, kopa itersen ozingi yoğunu. Şun değil mi? Qizlari o'zi hammasiga aybdor. Tiqaytsa kevuradi, to'rva xaltasini ko'tarib tiqaytsa kevuradi. Ya onasini uyini ham bu kattaxona qilib tashladi qizlari. Hali shunaqami? Unday bo'lsa, agar qizlaringiz yana kelib qoladigan bo'lsa, voy uzr. Tip. Kiyovlaringiz bilan o'zim gaplashaman, siz aralashmang. Gaplash. Gaplash. Mana endi men aralashganim bo'lsin. Aralashmayman. Ha, undan ko'ra duo qilgin. O'zidan tinsin degin. Assalomu alaykum, dadajon. Assalomu alaykum. Hoy, yomon shunda yatsan-da, mana keldi. Hop, nima kelishdi bular? Dadajon, endi biz butunligiga keldik. Voy, ana ketdingizlar-da, ana butunlik keldi. Nima? Ne butunlik kelasan? Ne butunlik kelasan? Voy. Kuzochi. Bizani qo'rqitmang. Biz 3-4 kunga keldik. Keyin ketamiz. To'chilik ketasanlarmi? Negadir gaplaringdan lattani hidi kelyapti. To'g'risini aytinglar, yana erlaring haydab yubordimi? Dadasi, dalshi yotvoring, yana qaytib kelishibdi. Voy. Biz bu gal endi butunligiga keldik. Oyim aytdilar. Voy, dod. Yo'q. 2-3 kunga keldik, dada. Bugun ketishlaringni iloji yo'qmi? Bo'ldi. Toqatim to'ldi. Butunlay bo'lsa butunlay. Endi hech qayoqqa ketmaysizlar. Bir erlaring xotinsiz yashab ko'rsin-chi. Dadasi? Ha. Yotavering. Xo'p. Dalshi. Voy. Qahorjon boji, bu xotinlarga ham hayronman. 3 kundan beri uyda-yu. Biror marta xabar olib qo'ymaydi, loqal telefon qilib qo'ymaydi. Ha, gapirmang. Qahorjon, boja bu Olabbey, keniz sizlarnikiga borib olib ovora qilib qo'ymayaptilarmi? Voy, bu nima deganingiz? Menizdan so'rashim kerak. Biz o'g'ilcha sizni qiynab qo'ymayaptimi?
xotinim opamga ketyapman deb ketdi-ku. Abu Shahlo, sinimiga ketyapman dedi-ku menga. Voy. Sizlarnikida emasmi? Yo'q. Voy. Qayoqqa ketishi mumkin unaqada? Ko'zingizga qaramaysizmi, aka? Qayoqdan bilaman men. Bu qurri yetmaganda peshanamni ham shilib oldim. Ishidan chiqib qoqilib tushdim. Nima qilayman? Peshana o'z yo'liga, lekin xotinimni sog'inib ketdim rasman. Gapirmang. Kecha-kechasi bilan yig'lab chiqqanman. Yo'q. Qoynoqoy oyjonimiz uyda bo'lsa kerak. Yotib qolsa nima qilamiz? Ha, ana ko'ndami? Ha. Xuddi anu o'ljasini poylab yotganday yotgandir. Menga qarang. Hech bo'lmasa to'rttini olsak bo'lamidi? Qanaqa non? O'zi 40 bo'lkaga o'xshaysiz suvga tushgan. O'shani o'zi yetadi. Menga qarang, boja, o'z kira qoling. Billa kiramiz. Tushundingizmi? Voy, chunchu yuraymisiz? Endi. Voy. Uy, eshik ochiq ekan. Yüzümüz yorug' bo'lsin. Oyjon? Oyjon! Hazır, hazır. Kelinglar, kelinglar. Uyga kelinglar, kelinglar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Kelinglar, kelinglar. Assalomu alaykum, dadajon. Yaxshimisiz? Alaykum assalom. Yaxshimisiz? Abu, dabdala bo'pti peshana. Cho'qidimi bedana? Yo'q endi. Xotinimni haydovdim, shartta peshanam ham devorga toq qilib urildi-da. Ajab bo'pti. Battar bo'lsin. Assalomu alaykum. Shunaqa bo'lish kerak edi. Bundan battar bo'lsin. Yo'q. Buni qilmas. Uzr, oyjon. Avlar. Oyjon demang meni. Taka saltang. Oy oyjon, endi keling endi. Oy demang dedim. Opoqi demaymiz-ku. Ha, nima deymiz? Oyjon keling endi. Opoqi demaydi, qizosan sana menga. Oy. Oyjon, men qarang, mayli. Biz ham farzandlarimizni, xotinlarimizni olib ketgani keldi, keling. Xotin yo'q senlarga. Bolachaqqa ham yo'q senlarga. Oyjon uzr. To'g'ri, biz janjallashib qoldik. Har bitta oilada bo'lib turadi-yu bunaqa holat. Ali do'kon ro'molni oling. Necha oshirib otdilaring? Bir qoshiq choy qoshiqda qonimizdan keching endi, keling. Uzr. Senlarda qon qoptimi? Menda bor, menda bor. Bojamda kamroq bo'lsa kerak. Kechiraverib, kechiraverib mana bundoq bo'ldim. Qani ikkalang ham tuyog'ingni shiqillat. Oy. Ha shiqillatsa tuyog'i qanday bo'ldi bu yoq degan ekan Umar Xayyom. Siz hazillashmang. Bo'ldimi? Maqol yo'qmi bu yoqiga? Dadajon? Yo'q, nima edi? Unaqada ketdik endi bu yog'iga. Kechirmasangiz kechirmang. Tushundingizmi? Ana dadasi haqiqiy basharasi ochildi. Mana meni basharam shunaqa. Endichi bu yog'iga. Xotinlari, kel qizlaringiz kechirasiz. Yostiq qilib yoting. Ey, ajab bo'pti. Kerak bo'lsa yostiq qilaman. Kerak bo'lsa erga ham berib yuboraman. Voy. Qidirib yuribdi qizlaringizni ko'chada odamlar. Erkak berib yuboring. Laylani ham berib yuborasiz. Erkak bo'ling. Ey, erkak bo'ling. Men bugundan e'tiboran devor qurildi. Lekin siz bilan bojaligimcha qolaman. Yuring. Yuring. Menga desa umuman qaytib kelmalaring. Xo'pmi? Qaytib ham kelmaymiz bu yog'iga. Gapingiz bormi? Qadam bosmaydi. Laylaga salom aytib qo'ying. Salomingiz boshingdan qolsin. Ket. Qorayni ko'rsatma ikkalangam. Umuman qadamingni bosma. Bekor qildingiz, oyijon, dadajon. Ana 30 meni keyin berib yuboraman. Ozgina oshirib yubormadingmi, shoira? Mana endi kelishmasa-chi? Nima qilasan? Ha? Ochiq mozorga borarmidi? Yuragimda
Menga qarang Jalil aka. Bundan 2 hafta oldin siz hamkorlarimiz keyingi haftada kelishadi degandingiz. Mana hozir 2 yarim hafta o'tib ketdi. To'g'rimi Shoqirjon? E, o'rrodan ham to'g'ri. Toppa to'g'ri. Aziz To'rayevich, gap shunday ko'la qo'ng'iroq. Menga qarang, gapni bo'lmang. Sezib turibman. Keyingi hafta ham 1 haftadan keyin deysiz. To'g'rimi Shoqirjon? Yo'q, bir qadam. O'roq xijolat bu to'g'rilikni oldida. Ya unaqa emas. Xo'jayin. Uzr, Aziz To'rayevich, uzr, uzr. Kim ekan bu? Hali. Yoki oling, yo o'chirib qo'ying telefoningizni. Uzr. Alo. Voy. Alo. Voy. Men ishdaman. Voy, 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 voy. Voy, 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 voy. Voy. Oling deganim, yoki o'chirib qo'ying deganim. Umuman gaplashmang, yoki o'chirib qo'ying telefoningizni deganim. Ha, shunaqa degani. Xo'jayinning xonasiga telefonni o'chirib kirish kerak. Mana men misol uchun har doim xo'jayinning xonalariga kirsam, telefonimni o'chirib kiraman. Ha, to'g'rimi xo'jayin? Toppa to'g'ri. Alaqa dori ichadigan payt bo'ldi, budilnik qo'yib qo'ydim, o'chirdim mana. Men bilmayman. Qayerdan bo'lsa ham o'sha hamkorlaringizni topib kelasiz. Ey, o'rgildim. Sen ham shu xo'jayinni oldiga kelganda ja oborasan-da, o'lib qolasan. Naqli to'g'risini aytdim-da. Ya sen gapirma bu gaplarni. Bo'pti, unda boshqa masalani hal qilib olaylik. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qanaqa masala? Oyim uyingizga sovchilikka bormoqchi edilar, sizga, menga. Keb yo'qoy qolsinlar, xo'pmi? Nima? Birinchidan, mani qizim yosh. Ikkinchidan o'qiydi, uchinchidan senga beradigan qizim yo'q, xo'pmi? Voy, joy chiqqanda berib yuboradi-da. Ey, lekin bardam. Bo'pti, xo'p, boshqa masalani hal qilib olaylik. Qanaqa masala? Kuyovingizning mendan qarzi bor edi. Kuyovmi? Kuyovmi qarzi bo'lsa, o'ziga bor. Menga nega gapirasan? Aytdi-da kuyovingiz, qaynatamni olasan dedi. Sen borgunda o'sha tullayga. Yetkinki. Uy. Здравствуйте. O, mana tullayga. Assalomu alaykum. O'zbekchani bilarkanlar-ku. Ha, o'sha tullayga. Yetkinki jallakam senga o'xshagan jinni emas ekan. Pulini o'zing to'lar ekansan deki. Xo'pmi? Xo'p, xo'p. Jallakam senga o'xshagan jinni emas ekan. Yetkinmas dedi o'g'li. Assalomu alaykum dedi. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Va alaykum assalom. Rostdan ham o'yim uyga yubormasalar-chi? Yuboradilar. Faqat ozgina vaqt kerak. Men ham Qahir akam sog'inib ketdim. Laylo, o'yimdan iltimos qilib ko'ramizmi? Yo'q. Kinoteatrda yangi filmning premyerasi bo'layotgan ekan deymiz. Ketdik. Mana, qara. Mana bu guruchlarni ichida kurmaklar bor. Bularni olib qo'yamiz. Gapiring. Gapir. Siz gapiring. Gapir. Ha? Uy. Anaqa? Qanaqa? Oyjon, bir haftadan beri uyda o'tiribmiz. Men nima qilishim kerak? O'shanga anu haligi ko'chaga deyotgandik. Kinoteatrda yangi kinoni premyerasi bo'layotgan ekan. O'shanga bir pasga chiqib kelaylik demoqchi edim. Bugun pomidorni qizartirib, bonkaga solish premyerasini o'tkazamiz. Bosh rollarda Shahloxon va Layloxon. Rejissor Shoiraxon. Motor? Uy. Nachli. Semka. Ban. Men bila olmayapman sizlarga qanaqa qilib yordamlashish. Aqlim yetmayapti. U onalaring shundoq tepasida turgan chiqar chiqarmayapti. Ko'zimni oldi qorong'ilashib ketyapti. Rostdan ko'rmayaptim. Dadajon, kichkina ko'z ahvolini qarang. Tuberkuloz bo'lib qolganmi? Dadajon, men basharamni qarang. Mana xolib qarang. Bolalarimni sog'inib ketdim dada. Endi oyijonimchi, ko'chaga chiqmasalar, uyiga yubormasalar. Bilmayman, bilmayman. Ko'chaga chiqish uyoqda tursin. Telefonlarni ham shunda tortib olgan. Bildingmi? Biqlab qo'ygan uyga. Yoshliklarida ham shunaqa bo'lganmi? Yoshligida boshqacha edi. Ey xudo, hayot bunchalar beshafqat bo'lmasa, bolamiz sog'inib ketdi. Men qarayman boja. Bitta narsa o'ylab topallar. Dadajonim bitta narsa o'ylab topallar. Topmasangiz bo'lmaydi dadajon. O'ylab qilmagan sanlar ishingni,
Endi suvga aytgin tushingni degan ekan Rudaki. Anam, maqolga balo bormi hozir? Dadajon, maqollarni-chi? Haqiqatan qiyvorasiz, lekin bir narsa o'lib topmasangiz bo'lmaydi, dadajon. Endi bizani bekitib olib kirib ketasizmi yoki Skype orqali gaplashsak bo'lmaydimi? Bo'lmaydi, bo'lmaydi. Bo'lmaydi. И помни, никто не должен знать, что я принц. И? Мяхара? Угу. А ну-ка, курваса мана, ана. Уж нака пальто им вам сана. Действительно великая страна, представляешь себе другую... Унака пальто янге бот ям йогу. Курткен бар, бер трин. Сенде че? Вамы? Хотынды бар, шынака пляш. Майна очили хлышина харин. Хаш. Topamiz. Ana. Men senlarga yordam beraman. O, ana, yordam beraylar desam, yo, yordam bermaylar dadajon deydilar. Lekin senlar ham menga yordam berasanlar. Grim yaxshi chiqmadi. Ishqilib qutlab qolishmasa bo'ldi. Hi. Здравствуйте. Хау чау. Хау чау. Дададжон, бізді танымадыз мы? Қыз, сеумлі күйеларызмыз бұл? Бахрам! Ян қызы! Қақар де! Адалы кәрдесәліді! Баба! Bojayizni qarang, bojayizni. Xuddi haligi anaqaga o'xshab qoldi. Nimaga o'xshab qoldi? Haligi garillaga. Siz kichkina garilla. Qo'lingizga bittadan banan berib qo'ysam bo'lar ekan, banan, banan. Dadasi, qayerdasiz? Oyim, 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 kelyapti, eshitiladi. Hozir, hozir. Faqat uyaltirib qo'ymanglar meni, ketdi u. Marhamat, mana bu bizning uyimiz. Oysi! Ha? Hay, hay, hay. Mehmonlarimiz. Haligi, haligi. Hay. Shunday, haligi aytgan Gollandiyali mehmonlar kelishibdi. I'm from Holland. Hay, Holland. Dadasi, bilgan ekansiz. Nevaralarimni zaparkka olib bormoqchi edim. Maymunu. Evle. Yeah, yeah. Bular o'zbekcha bilishadi, o'ylab gapir. Xush kelibsizlar. Hurmatli Gollandiyali mehmonlar. Oh, okay. Tanishing. Meni rafiqam Shaira. Oh, Mrs. Shaira. Shaira, beautiful. Yeah. Gollandiyadan keldi mehmonlar, orqasida posvonlar kutib olsin Shaira-xonlar. Yeah. Hamkorlarimizning ismlari haligi nima edi? Tom. Tom, my name Tom. Tom akan bular, Tom akan ismlari shunday. Bular nima ismingiz? Jerry. Ah, Jerry. Tom and Jerry, you know. Yeah, Mrs. Shaira. Beautiful. Zing zing. Omega. Ataya. Bu nima qilgani? Ularni urf-odat bo'yicha sekin bosib qo'yishadi. Ye, hurmat qilgan odamlar yagini. Shundaymi? Ye, shunday. Endi shunday. Zip zip mango. Zip zip mango. Yes. Voy jal. Like your wife is very bad woman. Nima dediz? Nima dedi? Mening do'stim aytdiki, juda ham hurmat qilgan odamni bizning qabilada. Shunday oyog'ini bosadi. Ye, ye, ye. Ye, ye. Ovqatingni ye, yeging kelmasa birovga yedir. Qani, marhamat, uyga. Okay, okay. Marhamat, marhamat. Okay, okay. Marhamat, keling. Marhamat. Qani,
Aka. Aylanib ketyapsizlar. Tog'bi. O'tinglar, o'tinglar, marhamat qiling. Kechirasizlar, Shayira, Mrs. Shayira. Bular qizlaringizmi yoki kelinlaringizmi? Bular qizlarimiz. Qizlarimiz, qizlarimiz. Juda ham chiroyli, beautiful, ayniqsa romaldagi. Ana u qora ko'ylakdagisi ham beautiful. Beautiful, beautiful. Dadasi mehmon nima deyapti? Turmushga chiqqanmi yoki yo'qmi deyapti. Ha, Xudoga shukr. Ikkala qizimiz ham turmushga chiqqan. Dadasi rosa o'zbek tilini yaxshi bilar ekan. Qayerda o'rganibdi? Mamani katta xolasi o'zbek. Ye, katta xola, bik xola o'zbek, marhamat. O'zim o'rganay, rahmat. Sen bilan ko'rishdimi? Siz bilan ko'rishdi. Voy o'lsin, lekin rosa xuna ekanini tavba qildim. Mana shunaqa yeringiz bo'lsa. Astagfirullah. Lekinchi, Shahlopa. Ana semizrog'ini nimalaridir sizni eringizga o'xshashib ketarkan. Voy, meni erim shunaqa sovuqmi? Lekin qildirg'i bor-u? Seni eringa o'xshab yurar ekanmi, qishiq? Nima? Voy. Meni erimning oyog'i bunaqa qishiq emas. Meni erim takoy yuradi. Yo'g'ey. Albatta. Oh, yeah, beautiful. Qani, bitta omin qoringlar, doim yaxshilik bo'lsin. Amin, Allohu akbar. Dadasi? Bizani urf-odatlarimizni bilishar ekan, ha? Ha, endi bular. Biz bilamiz, xala. Xala, bik xala. A, katta xala. O! O! O, bravo! Little man, bo'ri boyvachcha keldi. Bo'ri boyvachcha. Ana kirib keldi, qoravoylar kutib olsin bo'ri boyni. O! Bravo, bravo. Beautiful, beautiful, bravo. Bu bo'ri boyvachcha, bo'ri boyvachcha. Boyvachcha. Boyvachchaning singlisi qayerda? Voy. Siz buni singlisi borligini qayerdan bilasiz? Men nabirangizning ko'ziga qarab turib, singlisi bor yo'q, bilib beraman, you know. Voy. Mana shu bola oldidagi balanini nakasi, naukasi bor. Bilaman, yaqinda bo'ladi. Yo'q. 9 oydan keyin bo'lib qoladi. Maybe, maybe. Yeah, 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 I know. Yeah, yeah. Mana anaqasi dodasi, shaman bo'lgan shaman. Ha, shundak, shundak. Qani ko'rib beringchi, ochib. Taqdirim dedim, shubaytgan pol ochiladimi? Yo'q, yo'q. Katta aqla. Menga sizning qo'lingiz shart emas. Men aytdim-ku, sizning nafas olishingizga qarab turib, men ko'zlaringizga qarab turib, hamma narsani aytib berishim mumkin. Mama nama, quanto nama tiozo moto con. Sizning ikkita qizingiz turmushga chiqqan. Bitta qizingiz turmushga chiqmagan, to'g'rimi? Mama ne butun akumiyam zimdi. Va. Uchta nabirangiz bor. Ikkita qizingiz eridan arazlab qolib uyga qaytib kelgan. Ye, ye. To'ppa to'g'ri aytdingiz. Voy. O'zingizning eringiz bitta. Kuyovlari birdek hammasi. Meni qaynatam ham shaman. Ham shayir, you know? Bo'ladi. Ko'rdingmi? Ko'rdingmi? Ha? Chiqazib yubordim, chiqazib yubordim o'zimdan sizning kinangizni. Kina, kina, kina. Bitta choy damlab kelay, keyin pol ochib qo'yarsiz. Choy, biz ichmaymiz, biz viski. Hamma narsani bilar ekan, ha? Ketdim. Yo'q. Bo'sh paytda bu polunlik qilsangiz bo'lar ekan. Mana qattiq oldi. Parida pami pardalariniki. Bola bilib qolishmasin, bola bilib qolishmasin. Bo'ri voy, kel kelingizin. Bo'ri voy, kel. Qahramon, qayoqqa qochib ketib qoldi? Bo'ri voy, vacha qarab dumbillaganini. Dadang iltimos qildi, seni men o'pib qo'yishimni. Menga qara. Qahramonni chaqirib yubor. Uni dadasi ham o'pib qo'yishimni talagan edi. Nima ichib ketadi o'zidan o'zi? Assalomu alaykum. Salom. Choy to'kilib ketdimi? To'kilib ketdi. Issiq ekan. Astorayevich, hujjatlarni berib qo'yishim so'ragan edilar. O'z berib qo'yarsiz? Xo'p bo'ladi. Keling, keling, o'tiring, billalashib mana choy yosh qozonga to'kayib o'tiramiz. Maylo.
Qarang, mana bu yangi mahsulot. Oling, oling yeb ko'ring. Men o'ylab topdim buni men. Astoracha yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Manda boshqa gapingiz yo'qmi? Bu yangi mahsulotning mazasini ko'rib turishini qarang buni. A xo'jay birinchi mazasini ko'radilar, ya? Qo'y qo'ying joyiga. Boring joyingizga. O'rgildim. Shokirjon. Bola be, jallakangizni toping-da darhol xonamga kiring, xo'pmi? Jallakang hali ko'rmadilar ishxonada. Voy, nimaga ko'rinmaydi? Yaxshilab qidirmagansiz. Tezda topib meni xonamga olib kiring, xo'pmi? Xo'p bo'ladi. Ey. Qatti ekanlar jallakang. Jallakang? Ha, jallakang. Jallakang. Kiyolarga o'xshar ekan? Ay? Ha? Nimadan qo'rqasan? Nima, umringda qora tanli odamni ko'rmaganmisizlar? Ha, bundoq kiringlar, hol ahvol so'ringlar, choy poy qo'yinglar, chaqchuq, meva cheva deganday, otangni hamkorlari bo'lsa, ey? Tirjayib kiramiz. Mana bu tuflini qara. Qahorjonni sarpasda qo'yilgan tufliga o'xshar ekan. Uf, hidi ham xuddi qahorni hidiga o'xshaydi. Yur, yur, chiq, yur. Smile. Good morning. Qahramonni chaqir. Dadajon, kichkina qahramon. Yaqinda bir qahramonni chaqir. Oyligi ham yaxshi ekan. Good morning. Mrs. Shire. To'g'ri aytdimmi? Hey, to'g'ri. Hey, juda ham to'g'ri. Hey. Voy ha, Jerryjon. Hey. Jerryxon. Ajoyib. Hola, be oyjon. Listen, please. Voy. Oyjon dedimmi? Ha, edi, senga nima desam ekan? Oyjon dedi. Ya, buni mashdaqa hurmat qilgan odamlarini oyjon, dadajon, xolajon bor edi. Oyjon maybe. Maybe oyjon, yeah. Haligi give me piyola. Piyola susati, choy qo'yib beraman. O'zbekcha gapiravering. Tushunadi, gapira olmaydi. Voy, o'zbekcha tushunasan. Voy. Nega bu piyola qop-qora bo'lib dog' bo'pti? Tavba qil. Jerry Sherman-da. Kelinglar, kelinglar. Kelinglar, kelinglar. Opke, opke. Jerry, sit down. Bular bizning qizlarimiz. Opke, opke. Ha. Oh, yeah. Shahloxon, Laylaxon. Jerry, haligi bolalarni ko'rdinglar-ku? Yosh bolalarni, ayjoni, ayjoni. Ayjon, ay. A mening do'stlarim O'zbekistonda bo'lgan do'stlarim. Aytakan menga o'zbek ayollari latofatli, beautiful bo'ladi degan. Haqiqatan kuyovlaringizga havasim kelyapti. Kuyovni g'irt bekor chiqamasi. Shunaqa. Hech qatta ishlamaydi. Piyolangiz bering. Okay, okay. Voy ole. Hay Laylo. Labey oyjon. Ay, dasturxonga qo'yilgan piyolalar nima balog'uncha qop-qora. Hammasini yig'ishtirib olib ket. Uyalmaysizlarmi yuvilmagan piyolani qo'yishga? Alo. Men erisman. Mehmonlarni kutib oldim men. Mehmonlarni. Eshitmayapsanmi? Ha? O'ynab yurganim yo'q-ku, sen ham qizovsan ey. Bo'ldi, hozir o'zim olib boraman. Xo'p, xo'p, xo'p. Tinchlikmi? Qani? Onasi endi bizga turishimiz kerak, amin qil. Yaxshi o'tiribmiz. Yaxshi. 3-4 kun maybe avto kegan ketarmiz. Maqara o'y. Xuddali tushunmaganday mo'ltirab turishini qaramanga. What? Korxonaga borishimiz kerak, o'y, shartnoma tuzishga, xo'pmi? Contract? Contract? I don't know. Contract, contract. Bular shu yerda o'tirib tura qolasizmi? Yeah. Yeah, yeah, o'tirib turamiz. Yeah, yeah. Qatta xolasini uyiga keldim, o'tiradi debdi. Dadasi. Shartnomani kimdan qilaman? Kuyovlarimdan qilamanmi? Qani, omin qilinglar, omin. Oh no. Yeah? I want to speak with my son and wife. What's up? Jerry, what's up? Look, you're connecting people. Nima bo'ldi? Nega jahli chiqibdi? I don't know. On nary, you know. Atare. No, biz charchadik, kegiroq boraylik deyapti. Maybe. No, okay. Mayli. Qadami qil, bola qol. Xo'p, mayli. Iloho, men tinchlik, xotirjamlik bo'lsin. Yaxshi joylardan ato qilsin. Ya, ato qilmagan bo'laga. Ya, nima deysan, mamining ikkita bolasi bor, anuni bitta bolasi bor. Voy. Unda qo'sha qarib yuringlar, ha. Siz ham tezroq qarib ketingizlar.
Beti kursun. Anu, semiz bor ku. Menga ko'zini qisib yotibdi. Odam battar qo'rqdi. Voy, anu qiltirig'i bo'lsa, nuqul menga qarab tirjaygani tirjaygan. Voy, tuba, tuba qildim. Eshitdingizmi? Kechqurun yana kelisharmish. Voy. Qorong'ida battar qo'rqinchli bo'lsa kerak. Yo'q. Ha? Qorong'ida qayta qo'rqinchli bo'lishmaydi. Voy, nimaga? Chunki qorong'ida ko'rinishmaydi. Voy. Menimcha bor-ku. Shu ikkalasini qayerdadir ko'rgan deyman-de. Ey, oyi, ularni-chi? Zapartdagi maymunlarni qafasda ko'rgansiz. Qani marhamat, ish kel bo'lmasin tag'in. Faqat dadajon. Mana sharmanda qilib qo'ymanglar bitta. Bo'ldi, sharmanda sharmanda qilamiz. Biz sizga What's up? What's up? Internet, Skype, maybe supermarket. Oy, ne baqirasan? Sinim nega baqirasan? Qora tanli odamlarni ko'rmaganmisan? Kecham. Qog'ozlaring terib ol. Kecham ko'rmaganman. Qo'rqib ketdi qizimiz. Kalta yukkasiga tushib qoldi ko'zimiz. Hay, Jalil aka, biz go'zal qizlarni ko'rganda to'lqinlanib ketamiz. Mama nama quanta nama te on samata ta on nama quanta nama. O mana makada mana mata quanta nama. Changa chungayni. Yumana. Bula o'zbekchani bilishadimi? E nima deyapsan, mani tarafimdan onasi o'zbek, bildingmi? A, o'zbek, o'zbek, o'zbek. Kokonni yaypanidan. Ay, marhamat, yaxshi. Biz Jalil aka, siz bilan korxonangizda hamkorlikda ishlashimiz. O, chekira, o'zbekchani kamroq gapir, tushunib qoladi. Marhamat. Nima qilishim kerak? Marhamat, deyman. Tanishi Shokirjon, bizda Gollandiyalik hamkorlarimizning elchilari. Bu kishi bizning xodimimiz Shokirjon. Ha, Shakira! Tumtaman paramta, tumtaman paramta, tumtaman paramta. Ey, chatmas. Yo, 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 sorry, kechirasiz. Bizni ko'rishayotganda shunday urf-odat bor. Urf-odatlar shart emas. Ye, bu nima deganingiz, Jallaka? Marhamat, bemalol, ne yodingiz? Men tarixga qiziqaman, urf-odatlarni o'rgansa yomon. Qani, bemalol. Mana. Oh, he's my neighbor, but he's not good. Yaxshi mi? Nima topalan, a? Nima topalan? Assalomu alaykum, Asturayich. O'jal aka, siz qayerlarda yuribsiz? Men mehmonlarni olib kelyapman. Ular Gollandiyalik hamkorlarimizning elchilari bo'ladi. Bu kishi bizning boshlig'imiz Aziz To'rayevich bo'ladi. To'rayevich bo'ladi. Aziska, sasiska. Qanaqa sasiska bo'ladi? Aziz To'rayevich. Assalomu alaykum, Aziz To'rayevich. No, no. Not Aziska sasiska. Aziska rediska. Rediska. Qaraylik xonaga. Aziz To'rayevich, biz Yevropada yashaganimiz bilan tagimiz Afrikadan. Ustimiz Amsterdam, yonboshlarimiz Irlandiya. Lekin Gollandiyada ishlashadi. Asosiy ish joylari o'sha yerda. Hey, why are you looking at me? What? Why are you looking at me? Welcome, welcome. Okay. What okay? He's looking me. Shokirjon? Ma, kimgadir o'xshatyapman-da, shu Esal Islomiyaman. Endi asosiy maqsadga o'tsak. Yeah, okay. Bu sheriklaringiz qachon kelishadi? What? Sherik? Sharik? Sherik. No, no, Sharik. La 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 la. Sherik, Sherik, Sherik. Yeah. Nima qilas Sherik? Yo, biz shartnoma tuzishimiz kerak. Qo'rqmasdan biz bilan shartnomalar maybe. Sheriklari kelishadi, xo'jayin kelishadi. Shartnomada biz tarafdan 2ta 3ta shart bor. Ha, shart bor. Sizlarda ham shartlar bo'lsa kerak deb o'ylayman. Yo'q, yo'q. Yo'q, shartlar yo'q. Yo'q. Yo'q, yo'q. Shartlar ham yo'q, shartlar ham yo'q. Yo'q, yo'q.
Biz hamma narsaga rozi and forever and what? Hey. Endi bula bilasizmi nima demoqchi? Men ozgina tushunib qoldim-da. Bula har qanday shartga biz rozimiz, lekin ba'zi bir masalalarni gollandiyalik sheriklarimiz bilan maslahat qilishimiz kerak deyshibdi. No. Yo'q. Shartlar yo'q bizda, sheriklar. Bizga ishonadi, you know, my friend. Friend. Yaqin friendlar ular. Yeah. Adashyapsiz shekilli. Ashatar, ash... Adashmayapsizmi? Ashar, ash... What ashar? Adash. Adashin? No! Yeah. No. Tom and Jerry hech qachon adashmaydi, you know. To'g'ri. Biz aniq bilamiz, you know. Bilamiz. Blimey. Biz sizni baxtiyor qilamiz. Stop. What stop? Jerry! I have one shirt. What shirt? No, shirt. No. What? This man karamasin. What karamasin? Karayapti. But why? What problem, Jerry? Karasin. Karayversin. Only tanimasin, you know? Okay. Karasin, karamasin, tanimasin. Bo'ldi qiling, Shokirjon. Tanish ko'rinyapti-da o'zi shundoq. Ha, mayli. Unday bo'lsa, xullas, bizni birinchi shartimiz. Yes. Sizlar o'z tajribalaringizni biz bilan albatta bo'lishishingiz shart. 2-3 retsept aytaman. Yozib oling. Xullas, birinchisi. Ettimki boshlig'ini oldiga elchi bo'lib kirasanlar dedim. To'g'rimi? Keyin Aziz To'rayevichni boshliqlaring kelishiga ishontirasanlar dedim. Sen nima qilding? Dada, obrazga kirib ketib qoldi. Nima qilay endi? Nimaga obrazga kirishasan, toyipa nimaga? O'ynadim. Xol qo'ydilaring. Mana bu umuman qovun tushirdi. Qarot qildilar hammayoni. Kuyim bo'lsa qovunchi, senga hech kim bermaydi so'yinchi degan ekan. Yavar geldim. Bana endi Xo'jayman işten hayda varadı. Anık işten hayda varadı. Yürümen ki sellerge okşa bir korku bulup. Ne gir bu biraz mı dada? Ha ne gir böyle yürümen. He öyle. He kovun böyle yaralaşmasın durayım. Bu dadacım. Hadi teş. Toktayın uyga var mıyımız mı? Teş. Uyga var mıyımız mı? Uyda ne bakılasın? Ha hotellerimiz bile gaplaşıyelik. Ha. Geliştik. Ha yok. Ben sizi gaplaştıramen diyenim yok. Kursat hemen dedim. Ko'rsatdim mi? Dada endi men loyimni ko'rmayman mi? Negri yig'lagani hech ko'rmagan ekan. Xol qo'ydilaring bitta ishi eplamaydi. Men sallaga aytgan gapim ustidan chiqdim. Salla xol qo'ydilar. Bo'pti, tushamiz dada. Ha endi bo'pti o'xshamadi, nima qilay? Qaysi debet? Qaysi qani? Tarabchi. Boja. Keldim sendagi kuyovlarga. Ishlaringiz yaxshi ketyaptimi? Surishtirma ishimmi, men aytmayman tushunmi degan ekan bittasi. Rahmat. Baraka. Laylo qani? Diyeta doyjon Laylo. Ozib to'zib ketib yana diyeta qilyaptilar. To'g'ri qildi. Buning foydasi bor, mayli. Dadasi, mehmonlarni bekor mehmonxonaga joylashtiribsiz-da. Shu yerga olib kelsangiz bo'lardi. Uylarimiz bo'sh bo'lsa, ha o'zbek palovidan ham yeb ketisharmidi? Mehmonxonani pul oyjonimga tekkan bo'ladi. Shunaqa degin. O'zbek palovini yegandan ko'ra baloni o'qini yesa bo'lmaydi bularga. Tushundingmi? O'tirgandir uyida roltanini ichib. Mehmonxona demoqchi edim. Shaira, katta xola, Jalil aka. Manga qara. Assalomu alaykum. Yana keldik. Nima keldilaring sallar yana?
Ketlerin bu yerden oy. Agar hozir biz bu yerden ketsek doğru Aziz To'rayevichga boramiz. Voy. Voy voy voy. Mani shantaj qilasanlarmi sanlar? Shantaj qilmoqchimasmiz. Biz farzandlarimiz oldiga kelganmiz. Voy. Oh, Mrs. Shayra xola. Voy, aylanib ketasizlar. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Osh ustiga keldinglar. Qaynonanglar yaxshi ko'rar ekan. Qani ichkariga kiringlar. Yo'q, men qara. Chaqirilmagan mehmon uxlab qolgan dehqon degan ekan. Voy, qo'ysizchi. Qaynonanglar yaxshi ko'rar ekan. Qaynona. Oh, unchalik yaxshi ko'rmaydi. Yomon ko'rishi aniq lekin. Voy. Shundoq yigitlarni ya. Qaynona. Qaynonanglar ham o'zlaringa o'xshagan qoravoymi? No, o'zi oq. Oq, lekin ichi qora. Beti qursin qaynonanglar. Voy. Chopatogri. Beti qursin. Ye. Zahar qanda bo'lsa kerak-da? Zahar bo'lganda ham ilon. Tumsoqni o'zi. Ye? Ha. Siz bularni qaynonasini qayerdan bilasiz? Aman, bularni qaynonasi bilan birga o'qiganman Bangladeshda. Ha, judayam yaxshi. Shunaqa. Qani ichkariga kiringlar, yuringlar, osh tayyor. Ey, nima qiladi bular ichkarida? Nima? Palov bormi ichkarida? I don't know. Nima bo'lsang ichkarida? Sanga nima bor? Dadajon, osh yemasak bo'lmaydi. Nima qilasan ichkarida men? Tushunmayapti men. Qilamiz qaynonamiz o'zi chaqirib turibdi. Nima qilayligini qo'yib. Mam sumkasini ko'tarib olganda qara. Ko'chib kelgan bular nima balo? Voy, nima dedingiz? Abobda kira qo'y endi. Voy. Shaxlopa. Ha? Yuring xonaga kiraylik, gap bor. Nima qilmoqchisan? Bir ish qilmoqchiman. Voy, hali ham yosh bo'lasan-da. Lalopa, lalopa, turing. Xo'jayiningiz keldi. Qanaqa xo'jayin? Qanaqa xo'jayin bo'lardi? Pochamda boshqa yana xo'jayiningiz bormi? Turing. Qahor akam keldilarmi? Mehmon ochayotganda ko'p choy ichmaydi, xo'pmi? Olyapti, oling. Okay. Good dash. Qahor aka. Lalaxon, Jerry, sit down, eat please. Qovunchi. Qovun tushirding, bor so'yib kel. Kiyolaringiz ko'rinmaydi negadir. Endi men sizga aytsam, mehmon. Bu kiyolarim qizil haligi muttaham. Voy, mashinik. Dadasi, nega unaqa deysiz? Unaqa demang, dadasi. Ular muttaham emas. Qallab. Topatora qallab. Qallab. Ayniqsa kattasi. Qip-qizil mashinik. Kichkinasi boshqacharoq. Nima desa bo'ladi? Landaur. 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 Ha, yeah. Haliga birovlardan 1 millionlab qarz oladi, qaynatamda olasan deydi. Oh, yeah. Your son is nice, but your wife's anaconda. Yeah, I know. She's an anaconda. Anaconda. No, mother anaconda, you know? Yeah. Nima konda dedi? Wow. Anaconda dedi. No. Ya, sen emas. Siz emas. Siz emas. Bizda bulan tarafta haligi anakondalar serob. Ali bizda xuddi mushukka o'xshagan. Mening do'stim aytayapti, bizning kabilada turadigan joyda, you know? Browning orqasidan gapirish madaniyatga kirmaydi. Hoy, Tomjons. Ayniqsa kiyovlarning orqasida. Haligi nima edi? Oxirgi paytda bizda birovni orqasidan gapirish odat tusiga kirib qolgan. Bunga e'tibor bermanglar. Siz bilmaysiz-ku. Maybe balkim ish qidirayotgandir. O'zini qo'lidan keladigan ish topolmayotgandir, you know? Qidirsa topadi, xo'pmi? Oyog'ini osmondan qilayotgandek ekan, qatta ish topadi. Kiyovlarni chaqiring, gaplashib ko'ringiz. Yo'q. Qo'ying, gaplashmayman men ular bilan. Oxirgi marta ularni muomalasini ko'rganingizda edi. Ha. Endi qizishganda gapirgandir. Shunday qizishmay ketsin. Binoda, building, you know. Qizlaringizni ushlab o'tirasiz. Oh, yeah. No. Bo'ldi, qo'yinglar shu kuyovlarni. Oshga qaranglar. Ayting-da, dasa oshdan olishsin. Ajari. Ol, qara-qarading. Sovib qoladi oshdan. Oshga qaraylikmi yo olaylikmi? Yo, okay. Tom, oling. I understand. Qara oshga, only qara. Aytdim-man sizlarga, kuyovlarim xir tekin qor deb. Endi bizda bitta please bor. Yeah. Biz o'zbek urf-odatlari traditionni ko'rib bilishimiz kerak. Yeah.
Shuning uchun 5 kun, 4 kun, 3 kun uyingizda qolsak. Yo'q, yo'q, 1 oy. 1 oy maybe, balkam. Naqara? Bu uydagi urf-odatlarni chi o'rganish og'ayni shart emas. Qaqa qolasanlar. Qaqa qolasanlar. Yo'q bergan mana mehmonxonadan. Mehmonxonaga suvaraklar bor ekan. Shu yerga, good, good. Menga qarang. Suvarakchi butun dunyoda bor. Mana bunisini bersa qolaversin, tushuntiring? O'ynaysiz. Mani. Ha, Ha, tom. Endi betda qolgandan keyin soqqasini to'lash kerak. Mani o'rniga ishlab bersa bo'lmaydi. No, ishlam. Mani. Naqd mani. Qayerda ko'rgansan, karatallik ishlagan. Voy, tom. Bir soqqasini ber. I have money after tomorrow in Ninga. In Ninga Western Union'dan keladi, okay? Ana, bu yog'i ham nasib bo'ldi. Hali meni aldaganing uchun alamimni olaman sendan. Voy, bo'ynamuncha bir hazillashdim-da. Shunaqa ham hazillashadimi odam degan? Ajab bo'pti. Menga qara Laylo. Anu, semiz bor-u? Menga yana ko'zini qisdi. Oyi, sizga qitmirlik qilyaptimi? Hozir unga ko'rsatib qo'yaman. Kelaveringlar, xonalaringizni ko'rsataman. Eng yaxshi xonasi. To'ppa to'ronasi to'g'ri. Masalan, chaqirib bersiz bular, dadajon. Tayni bizni tushunsiz bo'lardi, dadajon. So very good. Kiravering. Qoramunda. Oyimga ko'zini qisgandan ko'ra, salom berish o'rgangi. Voh. To'ppa to'ri. Ha, barakalla, menga qara. Keyingi safar bitta yarimta begona erkak oyinga ko'zini qissachi, o'ylab o'tirmasdan-chi, pul qilib tepkin, tushundingmi? Keyingi safarni kutib o'tiramanmi? Mana. Ana. Dada. Barakalla, barakalla. Nima bo'ldi? Nima qildi? Ko'zim ko'rmasdan qoldi-yu. Nima qildi? Pulni ko'rib ko'rmadim. Ko'zim ko'rmadi, lekin. Shampunni nima atir bu? Super. Qani, bexiy yuring, bexiy yuring mana. Hammam qaysi tarafda? Yo, bu yerda ekan, bu yerda, bu yerda. Bitta do'p bora olmaysizmi, dadajon? Ey, sekin, sekin, sekin. Bildirib o'tasiz mana. Voy, ko'zim achirib. Voy, ko'zim yuvarmasa bo'lmaydi. Bemalol ali yuzingizni yuvarasiz. Kirib, kirib, bemalol. Rahmat, dadajon. Ana. Nima bo'ldi? Nima bo'ldi? Bittar bo'la. Ay, dadajon. Bu hammom emas-u. Qayoqqa kirib qo'ydingizmi? Bu hammom emas edi. Qani bu yoqda. Bu yoqda. Ko'zim ko'rmasa qoladi. Yoqda, hammom. Dadajon. Ya, onanib ketasiz. Nima atidan qildingizmi siz mana? Ya, atirabdan qilaman, sam qisiq ekansiz. Mana bu yerda hammom. Voy, dadajon. Endi hammom. Kiring, kiring, kiring. Ana. Voy, ko'zim. Ana, ya battar o'la bobladi bolasi. Ummalik xayr ekan. Voy, mana tap. Muzach. Uy. Qahor. Cherry. Qahor. Abdiqor. Abdiqor. O'ldi men. Abdiqor. Voy, voy. Assalomu alaykum, dada. Qachon keldingiz? Men har doim oldingdaman, jonim. Sen uxlayapsan, tush ko'ryapsan. Uxla. Alla yo, alla, alla yo, uxla, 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 uxla dedim. Oyi! Bo'jon, yoqqa chiqing. Ay, baqirmasang-chi. Hola, tezroq chiqinglar. Bo'jon, bo'jon, dadam keldilar. Keldilar. Dadam. Voy, Qahor akam-chi? Ularni ko'rmadim. Ey, menga qara. O'zing ko'rdingmi? Ha? Qani? Ana hozir mana bu uyga kirib ketdilar. Shu uygami? Ha? Oyi. Haligi Jerijon? Hola be. Tomjon. Voy. Shayra xola. Welcome. Kelinglar. Oh, sorry. Kelinglar emas, kelinglar. Uzr Jerijon. Haligi xonalaringga begona odam chelavek ne prishol chujoy? Chujoy ne prishol? Ya sam prishol. Shu yerga kirdi bir rostana. Ha, hozir kirib ketdilar. Aniqmi? Ha.
Men o'zim ko'rsam, ichkariga kirib. Hech kim yo'q. Mayli, uzr. Hech kim yo'q. Cho'choy pirishon. Hey, Tomjon. Tomjon. What's up? Voy ole, bu nimasi? Nima qilganingiz bu? Au. Bu crossword. Ay, sire. Ay, ay, ay. Uzr, uzr, men bor, uzr. Supermarket, Windows, notebook, and... Hammasi bor bizda. Yeah, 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 I know. Uzr, uzr, Tomjon. Haligi begona odam kirmadimi xonalaringga? What? Begona odam kirmadimi deyman. Begonadim? Oh, begonadim dangerous. Wow, qo'rqaman. Odam, odam, chelavek. Begonadim! Mana begonadim! Munday qilib... No begin Adam and Cristiano Ronaldo, you know. Kirsam maylimi? Ha ha, sizning uyingiz bemalol qarang, qarang. Begin Adam. What name begin Adam? Begin Adam. Yo yo yo, uzr uzr Tomjon. Uzr uzr mayli. What problem? Tomjon, Jerryjon, uzr ming bor uzr. Mayli. Dam olaveringlar, mayli, mayli. Mayli, ichkari. Mayli, o'xon xohlasangiz biz bilan kiring, qoling biz bilan. Yaxshi dam oling. Yaxshi. Dunyodagi eng uzun. Begin Adam. What? Dabdala bo'lishimizga ozgina qoldi. Ozgina qoldi. Boja. Ha, bu yoqqa qarang. Tinchiling. Kiri yubdimi? Oy, Laylo qayerda ekan? Laylani ko'rmadingizmi? Ha, Laylani ko'rmadingizmi? Qayerda bilaman siz Layloyingizni? Boshing ko'ramanmi? Bu yoqqa qarab ko'raman. Sen soğuk lan. Ben yeriyim. Bahram ben o. Bahram'a ki? Bahram'a bakarım. Bahram'a ki? Kim? Bakarım sen ki. Ne bakarım sen? Oy, ne ki bakarım ha? Kim? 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 Bakarım ha? Bakarım ha? Soğuk'um gittim o. Kim? Bakarım ha dedim. Kumpar. O de boyun. Bakarım ha sen hemen arsa ki. Bakarım iyiyim ha? Bakarım iyiysem? Soğuk'um gittim mi? Mina soğuldum. Sen al. Kari koli. Bayla. Bakır siyah yapacağım hiç kızama. Bakır. Bakırma, urdek. Ne bakırsam? Man. Bana kara, yeriyim. Vay. Ne mısır var biz? Patin kim o? Öyü de az günü var. Kimler? Hayırda var biz bunu? Bakın kahvaltı gibi yerdik. Uçuyor izinde ama. Şirigiz kim? Kahvaltı tanımadın mı? Qahor mı? Şempanzeye o'xshab qoldi. O'zi shundoq ham şempanzeye o'xshaydi. Pasportda rasmini ko'rganmisan? Qirdi o'zi. Chuch, yaxshi bo'la o'zi. Eshitib qara, eshitib qara. Qani, qayerda? Layloni qidirib yuribdi. Layloxon? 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 Bu men. Laylaxon? Tanimadingizmi? Laylaxon, qayerdasiz? Zarbalaringizdan. Rahmat. Ko'rsatib qo'yaman hali senga. Opa! Voy, ablah!
Qo'z shoshmay tur. Voy, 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 voy. Voy! Nima qo'yding? Shu qoroydan boshqasi yo'qmi sizga? Voy, Bahrom akam-ku. Bahrom akam? Ana turq suv sherigi kim unda? Kim bo'lardi? Qahor akam. Voy! Laylo! Pocha, kechiroq qoling endi. Men Shahlopamga kimdir tegajonlik qilyapti deb o'ylayman. Yaxshiyam, urgan tog'ris yelimdan ekan. Cho'yammi, temir bo'lganda Shahloyam sochi ushab o'tirgan bo'lardi boshimda. Qahor aka, jon qahor aka. Siz ham kechiring. Ey, sekinroq kechirdami? Ha, shuni o'rniga to'g'ri kirib kelsanglar bo'lmasmidi? Suyukli oyjonimiz to'g'ri kirib kelganimizni haydavordilar o'zlari. Kesatish shart emas. Endichi, mana sizlar qizlarisizlar. Mana sen kattasi, siz kichkinasisiz. Aminda oyjoningizga minda etiladi, qanaqasi bu tushunmadim men. Pocha jon, haydavorgan o'zingiz Shahlopamni tushundingizmi? Endi oyimga kesatish shart emas. Voy, voy, ha? Hay. Hey, hey. Oyjonim uxlayaptilar-ya? Biz necha marta uyg'otib qo'yishga harakat qildik. Boshda haydavorgan o'zingizlar. Nima deydi oyjonim? Bolalarim ko'rinib. Bolalarim deyapman-ku. Oldinlarga necha marta aytdim. Ey, bo'ldi qiling. Bola, kiming? Kiming o'tiring o'zingiz. Xafa bo'lmang-ku, bechora qonimiz qiynalib bor. Xafa yig'lab yo'q. Ko'p ko'chmaning bilan. Tushundingizmi? Bo'ldi, bo'ldi qiling. Tushundingizmi? Aytdim, aytib o'tiring. Axirchi, menda ham yurak bor. Hoji, o'zingiz bosmaning. Nerim chiqsam, shuni qo'yib ketaman men. Menga qaranglar. Sizlardan nima ketdi? Bitta harakat qilib ko'ringlar, bo'ldi. Urushma, nima qadi? Ey. Bola qayerda o'zi? Uxlashyapti. Bolam sog'inib ketdim. Bizanikchi. Uxlashyapti. Nima uyqudori berib uxlatib qo'yganmisizlar? A, o'ynatmaysizlarmi bunda? Darsini qildirmaysizlarmi? Yuringlar, bolalarni ko'raylik. Layla, to'xtang. To'xtang, ketib qolmang, Layla. Yo'q, Layla, yo'q. Men sizni hech kimga ishonmayman, Layla. Uyga qaytmaysiz, Layla. Voy, ketib qolmang, iltimos. Voy, qo'r. Voy, ya ketsa ketavermaydimi, qo'yib yubormaysizmi? Uxlashgan qo'ymaydi. Sizni yaxshi ko'raman dedim. Layla, sizda gapim bor, to'xtang. Ketavering, Layla. Nima qilasan shu Layloni o'zi? Tushingga ham ko'rib chiqasanmi, deyman? Bo, uxlashga ham qo'ymaysizlar. Ey, Layla, Paylo bilan qo'shmasor bo'lgan. Laylani o'zi nima jinoy bo'lsa kerak edi. Sağa getiriyoruz, canım eyle, kalk git koy, vallaha bizi içi. Lan, ziyan seninle. Dedesi, dedesi, durin, durin, durin. Ovas, ovas iştelepti dedesi. Durin, dedem. Ana, ne mi? Kanakadır ovas iştelepti. Üff, aşkı çakır şu atken bu sekeri. Han çıkamam, han çıkamam. Kanaka, aş. Yarım keçide aşkı bala var mı? Ovas kilepti, ovas. Benim hayran oldum, taş böyle taşı yırta giydi değil mi? İçim işte. Eshitdingizmi? Bu seni chaqirishyapti tungi o'rtoqlaring bor chiqaqo. Uyqing kelmasa tunda dovdirisan kunda degan ekan bir faylasuf. Nima qilasan yarim kechada odamni jinni qilib? Boqib beg'am. Endi mo'ljalga oldim. Ketib qolmang, Layla, to'xtang. O, Layla. Layla, mana to'xtab turing, shu haqiqiy gapi bordir sizda. Obbo. Kattalasi chiqdi uyquni. Voy to'g'ri. Kimdir kelib chiqdi? Layla, men sizni yaxshi ko'raman. Ey, o'chiga o'zingni. Ey, sog'a ketdingiz, jonim edi. Tomjon? Jerijon? Voy!
Mama nama kwanda nama daya Dumya ma da salam Ola ma diya da Allah Ewi kısırım eywi Munda ağdam solup yotsayın ulesem mi? Küfsüf küfsüf kılın eywi ila Ulesge uzuz dem favori O'zim bar edim ekan. Qo'rqib ketganim bor. Assalomu alaykum, oyijon, dadajon. Voy o'le. Voy o'le. Ha? Nega yuzing qora bo'ldi sen? Nima bo'pti? Ha, qora kuya bo'pti-yu, dadasi qarang. Hey. Non bo'y yopaman deb tandir pandir tozalagan turdi. E, sen ham qizsan. Non yopaman deb tandir tozalagandim. Senmi? Men hozir. Sen nima qilib yuribsan, a? O'zing tozalab qo'ysang bo'lmaydimi? Oyi, assalomu alaykum dadajon. Oyijon. Va alaykum assalom. Voy toba. Hay senlarga nima balo bo'ldi o'zi bugun, a? Seni ham yuzing qop-qora kuya bo'pti-ku. Ha, endi bu ham tandir tozalagan. Ha, tandir tozalagandim. Qaysi biring tandir tozalading o'zi? So'rang dadasi, so'rang. Haligi Ha, kelamiz tozalagandik. Da, kelamiz tozaladik. Tandir. Tandir. Qof oldim deb suv kelaveradimi? Endi mayli oysi qo'yver, yash qilishibdi. Bugun bir sinov yerkamizda yosamcha yeymizmi? Biz non yopmadik. Biz faqat tandirxonani tozaladik. Opa. Yash qitdi. Baraka topingiz. Dadajon. Oyijon. Sizlarga jiddiy gapimiz bor edi. Jon, oyjon, shu bugun uyimizga keta qolaylik. Ketaylik. Voy. Ja yaxshi-da, ja yaxshi. Keturlaring. Hech qayoqqa ketmaysizlar. Shu yerda qolasizlar. Nima qiladi bu uyda? Keturmaydimi? Yo'q, ketsin-ku, oy. Nima qilasan bularni? Yo'masam oqinda biz sando pandonga naftalinglab qo'ygan. Ishga kelmasam, o'mi? Ajab bu. Ya var geldim. Xotiring bo'lsa qaysar, uyingda o'tsman sarsar. Bahrom aka. Voy. Yuzingizni yarmini bo'yamadingiz-ku, ko'rmayapsizmi? Haqiqatan. A men bunaqa ishlarni qilib yurmagan bo'lsam, qaqo. Soqolida qopsiz. Endi birinchi bu odam boshlab kiyim yarmini bo'lak, yarmi kiyim bo'yamoqchi. Yana bilan oq yarimi qora ha mayli oq bo'ladimi qora bo'ladimi eng kerakligi bilib qolmasin ish qilib bo'ldi qahr rosta kasam ha boshlay ham 12 gacha uxlamasa kerak hay how are you mrs shaira goodbye mrs good morning yaxshi yotdinglarmi juda ham a'lo darajada davolandik ye ha ana nima Tanimatizmi? Bu, meni yordamchim, Jerry! Jerry! Jerry John, turing! Jerry, stand up! Menga qarang, Tom John, voy, qo'l! Ayyoho! Romlar ham makfami deyman. Voy! Makfa! Qo'lingiz sovuqqina ekan, istaresiz issiqqina yigit ekan. Yo'q, men ko'chadan hozir kirganligim uchun qo'llarim sovib ketdi. Mayli, menga qarang, Tom John, Jerry Johnni ham uyg'oting. Nonushta tayyor. Qani chiqinglar nonushtaga. Qani, haligi Tom John? Voy, haligi menga qarang. Voy, ko'zimga qarang. Aslo, bizning qabilamizda ayolni ko'ziga qaramaymiz. Nomahram ayolni ko'ziga qarash gunoh. Ibali, bu siz o'zingiz o'rganing. Zani yigitlarga bundan o'rgatib qo'ying. Okay. Menga qarang, Tom John. Qara olmayman. Yaxshi dam oldilaringmi, yaxshi uxladilaringmi? Kechqurun har xil tovushlar eshitildi. Yo'q, bizning qabiladagi, bizning qishlog'imizdagi begemot jiraflarni oldida bu ovozlar eshitilsa emas. Mayli. Uyg'oting sherigingizni ham. Jerry John, Tom John, qani chiqinglar ovqatdan. Jerry! Jerry! Je, turmaysanmi? Bo xudoyim, turmaysizmi? Aytmasdan kelordik endi, opa. Ajab qilibsizlar-da. Xush kelibsizlar. Qani?
Vay, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalom. Kelinglar, kelinglar. Xush kelibsizlar. Shokirjon yaxshimi? Shukr, rahmat, yaxshi. Ha, o'g'limiz mashinada qoluvdilar. Ha, ha. Anaqa kirmadilar. Ha, endi bilasiz-ku, uyaladi-da. Ha, mayli, mayli, mayli. Kiringlar, ichkariga kiringlar, kiringlar. Ichkariga kiringlar. Qani o'tinglar. Yo'q, yo'q. Yotgin. Ha, dadasi. Aray mayli, o'tinglar. Ha, yuqoriga chiqaveringlar. Mayli, yuring Sofiyaxon. Ey. Oy, inko nima desam yo'q deydi. Qani? Bismillahir rahmonir rahim. Qo'rqmanglar, mehmonlarimiz. Ay, havoy. Sorry, sorry. Uzbekin tradition, urf odatlar. Yelkaga kaking. Kaking, kaking, kaking. Assalomu alaykum. O'zbekchani bilar ekanlar. Ay, like it. Bular bizning mehmonlarimiz Gollandiyadan. Qani? Siz gaplashasiz, biz ketamiz. Yo'q, yo'q, o'tiraveringlar, o'tiraveringlar. Mumkin. No problem. Sit down. Sit down, please. Qani to'rga chiqinglar. Qani? Ha, yo, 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 yo. O'tiraveringlar, o'tiraveringlar, bexijolat. Hayyo, o'tiraveringlar, mehmonlar. Ha, biz qayerga borsak, o'sha yer to'rida, opa. O'tiraveringlar. Okay, okay, no. Qani sit down, Mrs. Shaira. Amin. Tinchlik, xotirjamlik and tuman baylik. Only, only to'y bo'lsin. Okay. Amin, Allohu akbar. Amin, Allohu akbar. Xush kelibsizlar, xush kelibsizlar. Uydagilar yaxshimi? Charchamasdan yuribsizlarmi? Bular bizni gollandiyalik mehmonlarimiz. Yeah, from Amsterdam. Jalil aka hamkorlari. Ha, tushunarli. Voy, multfilmga o'xshabmi? Beautiful. Yeah, very good. Yeah, yeah. Ha, Shokirjon aytgandi, mehmonlar kelishgan deb. Lekin o'zbekchani yaxshi gapirishar ekan, ha? Ha, voy. Bularni onasi o'zbek? Yeah, yeah. Mining, mining onam kokan yaypanadan, you know? Yeah, yaypan. Right, right. Mana jerining onasi. Tukuchukursay, tukuchukursay what? Antukursayning chukursaydagi chukursayda. Bularni onalari ham o'zbekmi? No, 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 no. No o'zbek. Tukuchukursayning xabashi. Sizga o'xshashib ketadi qayerlari edi. Lekin o'xshaydi. Menga mi? Voy, hech ham. Men sizlardan oqman, mana. Yeah, yeah. I know, I know. Oppoq. Paxtadek oppoq. Albatta. To'xtang. Chuqursoy bizning mahalla-yu. Qayerda turadilar? What? Tulkinaka bar-ku. Tulkinakani katta do'konini oldidan o'nga ka-ka-ka what? Shut up, she's my neighbor, not like Naya. Voy! Nadira! Voy! Siz bularni ismini qayerdan bilasiz? Mrs. Shaira! Kriyatkanda aytingiz. Kiring, kiring! Nodiraxon kiring! I remember, you know? Aytdim. Bir, one, one. Ikki. Mani bobolarim... Dev! Endi bobolar shaman! Mamanama! Gwandalama! Napas karab ismi... Biliyorum, Nadira! Nadira! Endi meyum usunimu tiyumu kundidim. Endi? Zulfiya. Zulfiya. Voy, yostofim. No. Bularni otalari shaman. Polchi, polchi bular. Xohlasanglar pol ochib qo'yishadi. Shaman. Mamalama, quvandalama, salomatiya, tabot. Ye. Ekstra sens. Borsak bo'lar ekan. Aha. Wow! No, no, I'm not killer. I'm Sariaki. Look, dangerous! Oh, look, only dangerous, you know? Opajon, endi asosiy maqsadga o'tsak. Xo'p. Katta boshimizni kichik qilib, uyingizga sovchilikka kelgandik, opa. Wow! What? Dangerous! Katta boshni qirqib ketgani keldi? Ha, yo'g'a. Voy. Yo, endi bu bizni urf odatimiz, so'zlashuvimiz. Urf odatimiz. Tradition. I think you... Kasal khanaga barib, kallani kirkib, kegin baylab apti kallani. Kirtirganim yo, mana o'zimni sochim. Urf odatimizga binoan rahmat kelganingizlarga. Lekin qizimiz hali yosh, o'qiyapti. Endigina ikkinchi kurs. Little girl, little juda kichkina. La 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 la. Seniki keling keladi, no. To'y bo'ladi. Osh, osh. No, no, osh. No, I like it. Osh, tradition, urf odat, osh. Kelinglar, kelinglar,
Ay, kitta qoşo berib yoray. Qobil aka. Hey, I like it, remember, you know? Very good, beautiful. Gapirib yoray. Gapirmay. Yo, topa. Hi, please, chai. Ya, jalla aka, assalomu alaykum. Aleyküm assalam. Yaxshimisiz, tuzumsiz? Ha, nima qiyirsan menikida? Oyimlan olib keldim sochilikka. Etdi bo'lmasang, qizim hali yosh. Ikkinchidan o'qiyapti. Uni ustiga keni hali qizini uzatmaydi. Endi bizaga yo'q demasizlar? Nimaga? Paxta chisiraysizlar, nimaga yo'q demaydi? Zo'r bolaman-u. Bop chiqayaqi, chiq-chiq. O'sha yerda gaplashib. Yo'g'i? Chiqmay, o'sha yerda gaplashib o'rdi. Bir piyola choy ichiling, yuzdi. Nara. Bir piyola choy ichiling. Endi choy nima? Choy ichmaga joyimi? Uni ustiga hozir kirsang gap ko'paytirasan. Mana boradigan joyim bor edi. O'sha yerga o'tib kelayapmanmi? Birga borib kelaymi, dadajon? Ja, xunu eshitilar ekan siz og'zidan shu gapni eshitsam. Nara o'tiring. Hozir kirmang ichkariga. Uyat bo'ladi, hammi shu yerda turing. Birga borib kelsam bo'ladi-da. Yeah. Alo. Qahor? Hola be. Wow. Hi, ladies and gentlemen. Hola bu. Hi, friends of friends and black. Alo. Oh. Ali. Sorry. Kim sorry. Meni O'zbekistonda bo'lgan do'stim qilyapti. Sorry. Men shu bilan gaplashaman. O'zbekcha gaplashaman. Look. Hi, Chris, qalaysan? Qalaqa Chris? Men Shokir ekanman. Kimga berib qo'yding turibgan? Ha, yaxshi, Chris. Qayerdasan? Men O'zbekistonda. Boshqa qayerda ham bo'larding? Qarzingni qachon berasan? I don't know. Voy. 4 kun, 5 kundan keyin maybe. Nimalar durasan? Menga pul zarur kerak. I know. O'zbekcha gapirma. I know. Georgega ayt. Bigimotda tishini sug'urib, qurtlagan tishini. Boshqa tish qo'ysin, plomba qilib. Qahor dedim. Jiraf tug'madimi? Ehtiyot bo'linglar. Kasal bo'lib qolmasin. Qahor, pulimni ber. Okay, see you. Very good. Voy, qurmay gurey. Bye-bye. Choyrapa, bo'lmasa biz bora qalaylik. Mayli. Shu qizingizni yaxshi ko'rgandim-da. Shayir opani juda ham qiynab yubordingiz. Xohlasangiz, men sizga boshqa variant aytaman. Voy. Xo'sh. Bizga quda bo'lishingiz mumkin. Voy. Sizlar kabi. Mening bir singlim bor. Ismi Gutiera. Ay. Qo'mollarni shaytoni bor. Uzr. Choydan oling, aylanib ketay. What? Rosa kuldirdingiz-da Tomjon mehmonlarimizni. Ishonmadi. Anekdot deb o'yladi. No, Gutiera. Yo, ishon. Yeah. Ishondik ish haligi. Opa, biz unaqada tura qolaylik-a. Qani? Bo'pti. Amin. Xush kelibsizlar. Gutiera, ajoyib insonlar ekan. Mayli. Assalomu alaykum. Thank you. Okay, goodbye. Thank you. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Assalom. Shakira. Shakira Pike. Qalay? Yaxshimi? Buni nima quyuribdim o'tdi? Voy, bular bizlarning mehmonlarimiz. Mehmon? Hey, bular o'zbekchani juda ham yaxshi bilishar ekan, bolam. Bilaman. Yo'q. Voy, onalari o'zimizni Chuqursoydan ekan. No. No chuqursoy. O'zim men ham shu Chuqursoyli bo'lsa kerak deb o'yladim. Ha, bolam. Ichkariga kirmadingiz. Mayli, keling. Xo'p, sog' bo'ling. Kelinglar. Bye. Thank you. Hi, bye. Qahor? Ola beki. What la bain? Voy. Paymal shto li da? Biyakki? Shokirga iltimos chiqmay aytmang, sharmanda qilmang jon aka. Qolinali, qanaqa sharmanda, mashinniklar. Xo'sh, pul qani? Aka, pulingizni qilib beraman. 1 million emas, 1 million 100 qaytarib beraman. Iltimos chiqib bilmasa faqat. Urf odatingizda qanaqa edi? Salomlashib chiqqan bo'ldi. Mashinniklar. Mayli, bo'lmay ketasizlar endi. Hay, bolam, nega oyog'ini bosyapsan ularni? Ayya, bular urf odatida shunaqa salomlashishadi. To'g'rimi? Ha, salom. Ha, unda qattiqroq bas, bolam. Uydagilar yaxshimi? Bolalar yaxshimi? Shokajon. Yaxshi bolaga o'xshaysiz. Qancha berish kerak edi? 1 million 100 ming, 2 million 100 ming qarzi bor. Bir gap bo'lishi mumkin emas. 3 million qilib oborib beradi ertaga soat 11 gacha. Qayerda beraman? Men oborib beraman. Iltimos, keta qoling aka. Attak hujjangga aytaman hammasini. Mana siz. Nima
Basamadiz, kel, kel, basamadiz, kel. Bo'pti. Qarralaringlar. Yaxshi yetib olinglar, bolam. Xo'p, xo'p, rahmat. Alo. Astorich, sizda bitta zarur muhim gapim bor. Mehmonlar haqida. Ha? Shayr opa, nega xafasiz? Jallakiz yo'q dedilar. Er nima desa shu. Onasi yo'dor deymi? Yo'dor deymish qilib. Ha. Jay yaxshi qildi. Juda ham yaxshi qildi. Shu paxtachini kuyov qilgandan ko'ra, bildingmi? Kuyovsiz o'tgan ham yaxshi. E, o'rgildim men bunaqa kuyovladi. Qip-qizil mashinik, bildingmi? Ha. Yuzidan yaxshi yigitga o'xshaydi-ku. Qatta yaxshi, sen bilmaysan. Men bilaman. Agarda o'shani kuyov qiladigan bo'lsang, bildingmi? Men bu ba'zi bir kuyovlaringa o'xshab, u ham 3-chi takasaltang bo'ladi. Ikkita kuyovga u ham qo'shiladi. Voy, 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 voy. Men bilmasam gapirmayman-ku. Bilaman, bilaman deb o'sha takasaltang kuyovlarni o'zingiz tanlagansiz. Nima bo'ldi? Ha, endi yanishgan ekanman, deb yanishgan ekanman. Nima qildi? Nima qildi? Dard bo'pti, o'l bo'pti. Qani kuyovlaringiz, a? Qorasini ham ko'rsatmaydi o'shandan buyon. Aman qorasini ko'rsatib o'tiribdi-yu, sen ko'p narsani tushunmayotibsan-da. Yaxshi. Hammasiga men aybdorman, dadasi. Bo'ldi. Bir marta haydaganimga shunaqa qilishadimi, a? Yo'q bo'lib ketishdi. Odam bo'lmaydi ularingiz. Yo, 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 yo. Unaqa demas, siqilmang endi. Agar kuyovlaringiz yaxshi inson bo'lishganida bir marta bo'lsa ham qo'ng'iroq qilib bolalarni hol ahvoldan xabar olgan bo'lishardi. Ya, ya, unaqa dema. Ne-ne insonlar bor. Tirnoqqa zor bo'lib yurishibdi. Bu gap to'g'ri. Ne-ne insonlar bor. Oila qurolmay yurishibdi. To'g'ri aytasan, onasi. Axir oilang mustahkam bo'lsa, vataning ham mustahkam bo'ladi. To'g'ri, to'g'ri. Bo'ldi, dadasi. Ha. Ertaga oxirgi kun. Xo'p. Agar ertaga ham kelishmasa, o'zim o'ylagan ishni qilaman. Mrs. Shaira, agar kuyovlaringiz qaytib kelsa, qabul qilarmidingiz? Men to'xtatir, hozir jim turgin. Alo. Assalomu alaykum, Astorayevich. Ha, uydaman, uydaman. Ha, go'rda bo'lamadim, Astorayevich. Hozir yetib boraman, xo'jayin. Xo'p, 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 hozir yetib boraman. Bo'pti, men ketdim. Hay. Ha, ertaga asl holimizda kelmasak bo'lmaydi. To'g'ri. Bo'lmasa ertaga soat 1 da shu yerda ko'rishamiz. Kelishamiz. Assalomu alaykum, assalom. Va alaykum assalom. Assalom, assalom. Mayli, o'tiring. Xo'sh. Chaqirtirgan ekansiz. Hamkorlaringiz qani? Ha, qayerda, qayerda? Hamkorlarimiz bizi uyda. Yaxshi. Darhol ularni chaqiring. Chaqirtiring. Chaqiring, chaqiring. O'rta boshliq. Bundan keyin meni ishdan haydasangiz ham mayli. Hurmatli Aziz To'rayevich, o'sha men kuni kecha olib kelgan o'sha qoravoylar mani kuyovlarim bo'lishadi. Ana! Ana! Nima ana? Ha nima? Xohlasangiz arizamni yozaman. Mana qog'oz, mana ruchka. Men qarang. Shoshmang. Qani mana buni bir tatib ko'ringchi. Oling. Yo, To'rayevich, rahmat. Tamini ko'ring. Qalay, yaxshimi? Zo'rmi? Bu qip-qizil Gollandiyaning mazasi-yu. Ana, biz shuncha yil ishlab, bunaqangi mazali mahsulot yetishtirmagan edik. Bu o'sha sizni olib kelgan qoravoylaringizning retsepti bilan bo'lgan. Ana, qoravoy nima? Kuyovlarimmi? Ha, o'shalarni. Yo'q, e. Kuyovlaringiz nima ish qilishadi? Katta kuyovmi? Ota-bolalari katta qazichi bo'lishgan. O'zi qazichi emas. Ikkinchisi endi u ham qazichi emas, bekorchi. Darhol ularni zudlik bilan bu yerga chaqiring. Iloji bo'lsa, ertadanoq ishga tushsin.
barcha sexlarning nazoratini. Menga topshirasizmi? Ya, ularga topshiramiz. Siz ularga yordamchi bo'lasiz. Lekin Astorovich, men mana undan keyin siz gap tashiydigan odatlaringizni yig'ishtiring. Xo'pmi? Xo'p, xo'p. Ha, yaxshi. Ko'rasizmi? Uzr, ana boshlanib onasi kirganda telefoningizni o'chirib qo'ysak bo'lmaydimi? A-a-a. Nimaga telefonni o'chirib kirmaysan? Jallaka. O'tiring. Uzr, hojayimga qalamlaringiz chochardim, uzr. Hammasi babini deb bo'ldi. Hech qisi yo'q. Hayajonlanmang. Qizishmang. Xullas, jallaka. Uzr, hojay. Gapmi? Nimaga e'tiborni qaramaysiz, uzr, hojay? Hamma ishlaringizni yig'ishtirib, bugundan boshlab tanho mahsulotlarining reklamasi bilan shug'ullanasiz. Xo'p bo'ladi, boshliq. O'sha noma'lum hamkorlaringizni yo'q qiling. Bo'lsa endi nima qilamiz? Nima qilardik? Kirib to'g'risini aytib kechirim so'raymiz. Yana yo'q deb haydab yuborsalar-chi? Yo'q demaydilar. Ko'mma gullarcha yalinamiz. Bugun olib ketmasak bo'lmaydi. Olib ketamiz. Men yo'q chida olmayman. Xotinim bilan bolam juda ham sog'inib ketdim. Yosh bola emasmiz. Oilalimiz, boja. Bunaqa yurishni yig'ishtirib, biror ishni boshini tutmasak bo'lmaydi. G'irt bekorchilik ham. To'ymi? Yuriyana bo'lmasin, sevgilis. Ay bola, ay bola. Menmi? Ha, sen. Yaqin kech. Assalomu alaykum. E, valaykum assalom. Bu mana uyda nima bo'lyapti? Shoiraxona qo'shaloq to'y qilyaptilar. Qo'shaloq to'y? Kerak bo'lsa, yostiq qilaman. Kerak bo'lsa, erga ham berib yuboraman. Agar ertaga ham kelishmasa, o'zim o'ylagan ishni qilaman. Xolalarni kelinlar bo'lishadi. Kelin salomga olib kelishdi. Asosiy to'y ichkarida bo'lyapti. Ichkarida? Assalomu alaykum. Dada, meni ham kesib qo'yishdi. Buni ham kesib qo'yishdi. Xo'sh. Qalay? Qo'y. Dada. Ha? Gap yo. Endi bu yoq shunaqa bo'lib qoldi. Bahromjon. Ha, qahorchi. Bemaslahat qilib qo'ydi bu yoqni. Hay. Dada, endi shunaqa bo'lib qoldi. Qalay? Qotdi, bo'lib qolishdi bular. Shunaqa.
ki? Sizlarga surprizimiz yoqdimi? Tom va Jerry? Ana, tushunmadim. Siz qayerdan bilasiz? Hammasini shu onangiz o'ylab topgan-ku. Biz birinchi kundayoq bilganmiz. Qo'yinglar. Bola shirin bo'lar ekanmi? Ha, ana shunaqa oila muqaddas. Albatta. Alloh hamma narsani juft-juft qilib yaratgan. Shunday. Shu juftlik rishtalari hech qachon uzilmasin. Doim bir-birlaringni asrab, avaylab, bir-birlaringga kerak bo'lib yashang. Baraka top. Bizga o'xshab. Oyjon, dadajon, bizni qilgan xatolarimizni kechiringlar. Kechiringlar. Ha. Xudo xolisi endi ishga ham kiramiz yaqinda. Ay endi. Eri xotin urushi mana chulchul qatsa bo'lishi dedi. Ages set the chain that matches every night. Ages let the chains light. The chain is light. Bir haftadan keyin kelar dedim. Qoldirdi. Bonqa qoldi. Stop. Stop. No. No, no. Stop. Ana, ana, kechirasan. Matan! Ne biraz var yine! Kanakasız? Kodur ya. Ne yaptın? Kolumu yaptırayım. Atan, kolumu yaptırayım. Sana, şimdi biz bu turaya geldik. Turaya kalırlar. Bu turaya geldik. Paramızı görmüşüm. Ey. Ey, bana diyoruz ya. Leyla Han. Uy. Vay, zor zor zor. Sana ne ki? Safari bu işkazı yine kaldı. Durmak şeydi. Listen, oh, then ask me to get my hand on string Jesse to get the dogs eat my chicken. Hormatsiz boru. Yok kim? Bugün sen boşver. Geçer. Mehmanxonam ya. Pul ayıtan gidiyor. Ha, şuna kadar gidiyor. Sarkı kalk et. Sarkı kalk et. Нима хуй? Нима хуй? Что? Клювард. Дянья. Окей, полиция кабирема, бримили у нас, бримили, бризли, кабирема. Good, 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 лоуш. Майенник. Да, хорошо. Давай. Вот мы. Please, time. Get down, Sarah. Yeah. Stop. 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 St